navbahor chempionlar ligasida o'ynash tajribasi yo'qligiga qaramay reyting bo'yicha hattoki paxtakorni ortda qoldirdi men jamoani tark etishimga to'g'ri keldi navbahorda siz o'zgartirgan uchta eng katta narsa nima bo'ldi yoki siz navbahorga olib kirgan uchta narsa safarda nasafni mag'lubiyatga uchratdik kubokni bizga berishda mantiqan to'g'ri bo'lardi bugungi kunda nasafdagi yaqqol ustunlik bo'lmasdi hmm, navbahor jamoasi sizga nima berdi bu chemionlik navbahorda faqatgina chidamli mutaxassis ishlay oladi men maosh olishga emas ishlab topishga gen o'rganganman harakatim bilan futbolda hali oliyjanoblik insof borligini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldim muolajani ko'tardim. ya'ni qanaqa bo'ldi sizi jarohatizdan og'riq bo'lishigizda klubga yordam ta vaziyat yaratib darvozaga 27 ta aniq zaraba bersangda hamma bu hamma narsachi rezultatga bog'liq narsa o'tgan yili ulardan ochko tortib olishni faqatgina biz udaladik uch yil davomida navbao birorta sovrinni qo'lga kiritmadi bu kimgadir qal otilgan tosh emas bu obyektiv haqiqat imkoniyat beradigan futbolchilarni nimaga tarkibga qo'shmadingiz yosh murabbiyning o'zi ham oyog'i tagidagi yerni yo'qotib qo'yishiga sababchi bo'lib qolmasligi kerak bilasizmi mening navbardan ketishim va jarohat olishim nasofga to'g'ridan to'g'ri chempionlik yo'lini ochdi u nima farqi bor bu ikkita murabbiyni va bu vaziyatda men murabbiy kaтаниsbilan yaktinmadim terma jamoa o'yinlarida yigirma yoshli shomurodov tarkibdan muhim joy olgandi agar siz boshqargan davrda ham sakkiz yarimta bo'lganda yo'llanma siz olib chiqa olgan bo'larmidingiz assalomu alaykum dangal loyihasi navbatdagi son bugungi mehmonimiz namanganli navbahor jamoasi sobiq bosh murabbiyi sanvel babayan bo'ladi man umid qilaman bugun ochiq suhbat orqali juda ko'plab savollarga javob olamiz sanvel aka xush kelibsiz assalomu alaykum taklifimizga yo'q demay tashrif buyurganingiz uchun tashakkur assalomu alaykum chaqirganingiz uchun rahmat yeah, kayfiyatingiz yaxshi va men umid qilaman oxirida ham yaxshi bo'lib tugaydi probлемаa yo'q danyarar aka kela man o'ylayman bir boshidan boshlasak yaxshi bo'ladi chunki navbahor jamoasidagi ortda qolgan uch yil juda ham emotsiyalarga ko'p boy yillar bo'ldi navbahor jamoasi uchun ham siz uchun ham man o'ylayman sizni navbahor jamoasidan ketishingiz juda tez bo'lib ketdiyu va qisman qaysidir ma'noda emotsiyalaringiz fikrlaringizni bildirganingiz yo'q bu juda yam tez bo'lib ketdi hammasi men o'ylayman faoliyatingizdan intervyuni boshlasak va mantiqan davom ettirsak rozi bo'lsangiz b navbahor jamoasiga endi tayinlangan <laughs> paytingizda <laughs> kutganmidingiz mana shu darajaga jamoani olib chiqishingizni yoki bundan ham balandroqqa olib chiqishni kutganmidingiz o'zi nima kutgandingiz navbahor taklifini qabul qilgan paytingizda ну давайте наверное давайтеначнем xo'sh gapni men navbahor boshqarovini qiyin davrda o'z qo'limga olganimdan boshlasak jamoa o'n to'rtinchi o'rinda jon saqlash uchun kurash olib boradigan vaziyat o'rta darajadagi futbolchilardan tashkil topgan tarkib lekin bu yigitlarda mehnat qilishga biz qo'yayotgan talablarni tushunib ularga javob bera olishga bo'lgan ishtiyoq kuchli edi no, no, no. chempionat yakunida biz oltinchi pog'onani band etdik ikkinchi davra natijalariga ko'ra esa no, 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 no. chempionlardan keyin ikkinchi bo'ldik ya'ni yaxshi impuls bera oldik keyingi mavsum tabiiyki ambitsiyalar oshib bordi va jamoa o'z oldiga kattaroq ya'ni kubok va chempionatda g'olib bo'lish kabi maqsadlarni qo'ya boshladi eng muhimi bu faqatgina gapda qolib ketmadi qator yaxshi transferlarni amalga oshirdik keyingi yili biz kubok finalida o'ynadik va chempiondan <imitation> bor <imitation> yo'g'i bir ochko ortda qolib ikkinchi o'rinni egalladik buning obyektiv sabablari ham bor o'ylashimcha <imitation> birdaniga har ikki vazifani bajarsa bo'lardi kubok finali nasaf yaxshi raqib biz ham yaxshi o'yin namoyish etdik ular gol urishdi biz esa vaziyatlarimizdan unumli foydalana olmadik qo'shimchasiga o'yin oxirida ustunlik to'liq biz tomonda bo'lib turgan pallada darvozamiz ishg'ol etildi chempionatga keladigan bo'lsak bor yo'g'i bir ochko ortda qolib ketdik obyektiv aytadigan bo'lsak nabahor chempionlikka ko'proq munosib edi nega chunki biz ularni kubokdan chiqarib yubordik ular biz ishtirok etgan yarim final uh -huh. va finalni televizor orqali tomosha qilishdi jizzax va nasafga qarshi bu ikki uchrashuvimiz ancha og'ir o'tdi ikkitadan bo'lim va qo'shimchasiga ikkita qo'shimcha bo'lim bizdan katta kuch talab qilardi boz ustiga chempionatda futbolchilar zaxirasi katta emasdi uzun zaxira o'rindig'iga ega emasdik bu o'z ta'sirini o'tkazdi va biz bir achko ortda qolib ketdik umuman olganda esa nazarimda navbahor chempionlikka munosibroq edi bu boshlanish edi tabiiyki ambitsiyalar ortib borardi ofk chempionlar ligasida o'ynadik avvalgi saralash bosqichida munosib qatnashdik guruh bosqichiga chiqdik u bosqichda ham muvaffaqiyatli qatnashib play offga o'tdik shu bilan birga chempionlar ligasidagi muvaffaqiyatlar bizga boshqa ikki frontda mamlakat chempionati va kubokda ham munosib o'yin ko'rsatishga imkon qoldirmadi sababi chempionlar ligasida katta kuch yo'qotdik ustiga ustak u yerda al hilol kabi kuchli raqiblar bor edi biz aynan alxilorga qarshi o'yindan keyin guruh bosqichi yo'llanmasi uchun qatar terma jamoasi ustozi boshchiligidagi ushbu mamlakat vakili bilan bellashuvdan keyin chempionatda ochko yo'qotdik shu sababli zahiramizni inobatga olib biz mamlakat chempionligini qo'lga kirita olmadik biroq biz chempionlar ligasi munosib ishtirok etdik nabaho chempionlar ligasida o'ynash tajribasi yo'qligiga qaramay reyting bo'yicha hattoki paxtakorni ortda qoldirdi umumiy olganda aytmoqchimanki bu ajoyib davr edi ko'plab his tuyg'ularni natijalarni taqdim etgan navbohir brendini qayta tiklash imkonini bergan uch yil edi o'zbek futbolida u nomi eng ko'p tilga olinadigan klub bo'ldi shu sababli bu vaqtni men ajoyib davr deb hisoblayman ajoyib his tuyg'ular va umumiy olganda yaxshi natija kutilmaganda joriy mavsum o'rtasida jarohat oldim va faoliyatimni u davom ettirishga imkon bermadi shuning uchun ishimni to'xtatib turib davolanishga e'tibor qaratishga qaror qildim jarrohlik amaliyotini o'z ichiga olgan qiyin davr bo'ldi yaratganga shukurki undan ham o'tib oldim endi reabilitatsiya masalasi turardi bu ham ancha murakkab katta ish edi shu sababli sevimli ishimni to'xtatib turishga o'zim shakllantirgan va yaxshi o'yin ko'rsatayotgan jamoamni tark etishimga to'g'ri keldi jamoa sifatli futbol namoyish etayotganiga hamma guvoh bo'ldi barcha texnik taktik parametrlar bo'yicha biz raqiblarga imkon qoldirmayotgandik afsus ba'zan raqib darvozasi oldida yaratgan golli imkoniyatlarimizdan samarali foydalana olmadik ammo ertami kechmi buning barchasi o'z mevasini berishi kerak edi aynan mana shu bosqichda rahbariyat bilan kelishgan holda men jamoani tark etishimga to'g'ri keldi keldiворот <laughs> соперника <laughs> но это рано или поздно должно было дать свои плоды к сожалению вот на этом этапе я оставил команду по обоюдонному соглаию r navbahorda siz o'zgartirgan uchta eng katta narsa nima bo'ldi yoki siz navbahorga olib kirgan uchta narsa ну очередь o'ylashimcha birinchi navbatda klub falsafasi o'zgardi ya'ni men kelgach biz buni uddalay olishimizga ishontira oldim umumiy falsafa o'zgardi viloyat rahbarlariga ham klub rahbarlariga ham bu falsafa singdi ular menga va buni uddalashi mumkinligiga ishonishdi ikkinchisi shubhasiz futbolchilar uchun ruhiy ta'sir bo'ldi birinchi yilyoq darajasi u qadar yuqori bo'lmagan va aksariyati pro ligada o'ynagan futbolchilar bilan juda yaxshi yarim yillikni o'tkazdik hamda grantlar uchun chinakam bosh ovrig'ga aylandik mana shu yarim yil davomida safardana safni mag'lubiyatga uchratdik barcha yetakchilar jumladan paxtakor bilan durrang o'ynadik men futbolchilarga ruhan ta'sir o'tkaza oldim nihoyat uchinchisi albatta juda muhim bu moddiy texnik ta'minot va infratuzilmani qo'llab quvvatlash bilan bog'liq viloyat hokimiga iltimosimga javoban biz yigirma ikkinchi yil mavsumiga tayyorgarlik ko'rgunimizcha bazada kapital ta'mirlash va rekonstruksiya ishlari olib borildi mehnat kundalik turmush o'quv mashg'ulot yig'inlari shart sharoitlari ya'ni moddiy texnik infratuzilma menimcha natijaga erishish uchun juda muhim uchinchi jihat bo'ldi это очень немаловажно для того чтобы добиваться результата siz terma jamoa bilan o'sha jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kirita olmaganingizdan keyin o'zbek futbolidan ma'lum vaqt davomida uzoqlashdingiz xitoyda ishladingiz latviyada ishladingiz orada lokomotivda ishladingiz va qanchadir vaqt o'tgandan so'ng bildingiz yana o'zbek futboliga qaytib kirish kerak va aynan sizda navbahor bilan birgalikda parallel boshqa takliflar ham bor edi o'zbek futboliga qaytayotganingizda ну во первых birinchidan ta'kidlash zarur navbahor men uchun begona klub emas futbodagi birinchi qadamlarimni men aynan navbahorda tashlaganman bu to'qson beshinchi yildan ikki ming birinchi yilgacha bo'lgan davr deyarli yetti yil men u yerda ishladim o'sha ajoyib davrlarda biz chempionlikni qo'lga kiritgandik kubokda zafar quchgandik shuning uchun lokomotiv like bilan namanganda navbahorni yengib matbuot anjumanida jurnalistlar savollariga javob berarkanman to'g'risini aytsam bu yerga qaytish orzuyim bor degandim shunday ekan men orzuyimni amalga oshirdim energiya bera oldim o'sha natijani bera oldim brendni qayta jonlantira oldim nazarimda futbol haqida gapirsak takror aytaman men begona bo'lmagan klubga keldim va bu klubga foydam tegishini juda juda xohlagandim повторюсь я пришёл не в чужой клуб и у меня было огромное желание чтобы принести пользу этому клубу siz navbahor bilan o'tkazgan uch yilingiz davomida nimalarga erishdingiz nimalarni yo'qotdingizконечно мне birinchi navbatda albatta men muxlislarga quvonch baxsh eta oldim sababi biz o'zbek futbolidagi eng yuqori o'rinlar uchun kurash olib bordik va unutilmas o'yinlar bo'ldi chempionlar ligasidagi unutilmas uchrashuvlar bu ham futbolni rivojlantirishga katta turtki bo'ldi nabahor muvaffaqiyatlaridan keyin juda ko'p bolakaylar futbol bilan shug'ullana boshladi nima o'xshamadi ehtimol biz ichki chempionat va kubokda juda yaqin kelgan natijalarimizga erisha olmadik o'ylashimcha yigirma to'rtinchi yil burilish nuqtasi bo'lishi kerak edi o'shanda imkoniyatlarimiz ajoyib edi umuman olganda kubokda jiddiy qadam tashlay oldik ramziy ma'noda o'lim guruhida g'olib bo'ldik biz birinchi o'rinni olmaganimizdan keyin nazarimda kubokni bizga berishda mantiqan to'g'ri bo'lardi ko'rib turganingizdek bir guruhda o'ynagan andijon bilan finalgacha yetib bordik albatta bu chempionat bu yilgi chempionat ishonchim komilki jarohat olmaganimda bugungi kunda nasafdagi yaqqol ustunlik bo'lmasdi mening jarohatim amalda chempionlikka yo'lni ochib berdi o'ylaymanki <laughs> biz oxirigacha keskinlikni ushlab turardik va chempionlik uchun kurashishni <laughs> davom ettirardik И до конца держали бы в напряжении и боролись бы за чемпионство. чемпионата завнапряен navbahor jamoasi sizga nima berdi bu uch yil ichida огромный опыт ulkan tajriba yaxshigina stress o'zgacha his tuyg'ular ha men bir necha bor takrorlaganman navbahorda faqatgina chidamli mutaxassis ishlay oladi avvalgi unvon va tajribasidan qat'iy nazar faqatgina stressga chidamli futbolchi o'ynay oladi nega chunki bu yerda kundalik bosim chor atrofdan kundalik kuchli e'tibor futbolning o'ziga xos kundalik muhiti borki u haqiqatdan zimmangizga muayyan mas'uliyat yuklaydi natijada tabiiyki bosim bo'ladi shu sababli yaxshi ma'noda bosim ostida ishlash tajribasini orttirdim bir necha bor ta'kidlaganman agar terma jamoa va klubni solishtiradigan bo'lsak terma bu ulkan darajadagi mas'uliyat va bosim lekin bir yilda oltita o'yin bo'ladi bu yerda esa siz har kuni kuchli stress ostida ishlashingiz talab etiladi bunday holatlarda tahlil qilish va yaratuvchanlik qobiliyatlari muhim sanaladi o'ylashimcha buni uddalay oldim ну это вот тажрийба это опыт это умение создавать и умение анализировать даже при этих ситуациях ну я думаю в целом удалось lekin bu hikoyani oxiri biroz mavhum bo'lib qoldi qaysi ma'noda finish qismida ya'ni sizni iste'foga chiqarib yuborgan o'yin andijon bilan bahs umuman o'zi andijon bilan o'yin qanaqa xotirangizda qoldi ну давайте сначал keling eng boshidan boshlaylik men qizilqumga qarshi o'yindan avval jarohat oldim qanday qilib oldingiz bu jarohatni mashg'ulotdan keyin biz biroz futbol o'ynash uchun qoldik axir biz ham tonusda bo'lishimiz zarur mana shunday holatda mashg'ulotdan keyin futbol o'ynayotganimda jarohat oldim muammo nima dedi darhol tibbiy tekshiruv o'tkazishdi lekin noto'g'ri diagnoz qo'yishibdi men qizilqum bilan o'yingacha yana 2 kun yirtilgan ahl bilan yurdim chunki shifokorlar menga bu shunchaki mushaklarning lat yeyishi deb xulosa berishgandi de. biroq vaqt o'tgan sari jarohat jiddiylashib ketayotganini sezdim shuning uchun keyingi o'yindan avval tibbiy tekshiruvga ketishga qaror qildim bizni muhim bellashuv kutib turgani tufayli rahbariyat jamoa bilan birga bo'lishni so'radi mashg'ulotlar jarayonida men ishtirok etmagandim o'yin vaqtida ham yuqorida o'tirgandim lekin chiday olmadim qo'ltiq tayoqlarda pastga tushdim lekin mashg'ulot jarayoni va strategik tayyorgarlikka o'z hissamni qo'sha olmasdim shuningdek emotsional energiyamni ham ortiq bera olmasdim shunga qaramay maydondagi voqealar hisobda o'z aksini topmadi yigitlar yomon o'ynashmadi vaziyatlar yaratishdi raqib esa o'z taktikasini tanladi tezkor qarshi hujumlarga qochib ketib jazoladi himoyada qo'pol xatolarga yo'l qo'yildi emotsional jihatdan juda qiyin edi bir tomondan jarohatlar boshqa tomondan mag'lubiyat nima bo'lgan taqdirda ham bosh murabbiy o'zing jamoani sen tayyorlaganmisan yoki yo'qmi hech kimni qiziqtirmaydi amalda bu hal qiluvchi omil bo'ldi o'yindan keyin yigitlarga sog'lig'imga e'tibor berishim kerakligini aytdim vaziyatni hal qilish kerak edi jamoani yordamchilarimga qoldirib salomatligim bilan shug'ullansam ham bosh murabbiy menmanku natija uchun men ham javob beraman shu sababli o'zaro kelishgan holda shartnomani bekor qilib davolanishga qaror qildim vaziyat shunaqa bo'lganно было принято решение с клубом

ну no, во первых uh, хbirinchidan olijanoblik va insoflilik tushunchalari mavjud ha qayerda faoliyat olib bormay men maosh olishga emas ishlab topishga o'rganganman albatta hozirgi zamonaviy futbolda istalgan mutaxassis shartnoma imzolagach undagi haq huquqlarni maksimal himoya qilishga urinyapti lekin bu yerda inson omili bor birinchidan meni klubga taklif qilgan va ishlashim uchun shart sharoit yaratib bergan viloyat hokimi va klub rahbarlari bilan ziddiyatga borish tibbiy talablarga ko'ra men davolanishim kerak ammo siz maoshni to'layvering deyish nohaqlik bo'lardi bugun bu ancha aktual holat jumladan navbahorga ham yaxshi tanish mendan avval ishlagan hamkasbim to'rt yilga shartnoma imzolab yarim yilini ishlagach klubdan juda katta miqdordagi mablag'ni sud orqali undirib oldi hamda moliyaviy tomondan jamoani juda yomon ahvolga solib ketdi axir bu adolatdin emasku bu noto'g'riku shuning uchun men o'z harakatim bilan futbolda hali oliyjanoblik insof borligini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldim hamma narsa ham pul bilan o'lchanmasligi undan boshqa muhimroq narsalar ham borligiga e'tibor qaratmoqchi bo'ldim shaxsan men viloyat hokimi va klub rahbarlari bilan ajoyib munosabatdaman o'ylashimcha ular vaziyatimni tushunishdi va o'zaro maqbul qarorga kela oldik to'g'risini aytsam ehtimol ular ham meni nimalardir talab qiladi deb o'ylashgandir ammo qaytaraman hayotda hali olijanoblik va halollik kabi xisilatlar yo'qolib ketmagan navbahorga ortiq o'z energetikamni bera olmasligimni yetarli darajada ishlay olmasligimni tushunganimda to'g'risini aytib salomatligimga e'tibor berishimni ma'lum qildim albatta bunday holatga tushgach qanday yo'l tutishimizni undan qanday chiqishni belgilovchi tarozi bor ammo men uning pallasiga bizning ajoyib munosabatlarimiz va men uchun yaratilgan shart sharoitlarni qo'ydim ha bu har ikki tomondan qilingan harakat edi men ham navbahor uchun ko'p narsa qildim murakkab vaziyatga qaramay titul homiy yo'qligiga vazirlik yoki boshqa yirik korxonalar moliyalashtirganiga qaramay viloyat hokimi zarur shart sharoitlarni yaratib berdi shu sababli ham barcha aynan shu kabi yo'l tutishi kerak deb hisoblayman aslida qonunchilikda mana shunday ko'rsatilishi va belgilab qo'yilishi zarur mavzuni davom ettiraman har bir davlat ishchilari uchun ma'lum spesifik shart sharoitlarni joriy etish huquqiga ega deb o'ylayman har qaysi ish beruvchining huquqi bo'lishi kerak o'ylashimcha biz shartnomani bekor qilgach yil davomida hech nima qilmaydigan murabbiylarga oldindan e, kelgusi to'rt yillik maoshini to'lamaslikni belgilab qo'yadigan bandlarni amaliyotga baribir joriy etishimiz zarur ya'ni to'lovlarni shartli ravishda ikki uch oylik miqdorda cheklash kerak biz bugun futbolimiz rivojiga nima turtki berayotganini tushunib turibmiz bu albatta moliyaviy investitsiyalar aytaylik bir odam hech nimani ko'rsatmay yumshoqroq aytganda u qadar yaxshi bo'lmagan natijalar qayd etib ketgandan keyin ham yana bir yil pul olishi bu noto'g'ri bu nohaqlik men tashlagan shu kabi qadamni yana kimdir takrorlay olishiga shubham bor har kim ham bunday qilolmaydi yana o'zaro munosabatlarga urg'u bermoqchiman biz kelib natija bera olmay kelganidan keyin ham shunchaki pulini olib sohilda dam olayotgan chet elliklarni amaliyotda ham ko'rdik biz bu bandni kiritishimiz mumkin kimdir bunday shartlar asosida shartnoma imzolashni istamasa hech qisi yo'q ishsiz yurgan qancha murabbiylar bor rozi bo'ladiganlari topiladi va o'z ishiga mas'uliyatliroq munosabatda bo'ladi shuning uchun bu kompensatsiyalar bilan bog'liq amaliyotni tugatish kerak chunki navbahor mendan avval ishlagan hamkasblarimga to'lagan pulga namangan viloyatida 4 ta sun'iy maydon qurish mumkin edi va bu namangan futboli kelajagi uchun katta sarmoya bo'lardi bu ishni qonunchilik doirasida amalga oshira olamiz deb o'ylayman ha qaysidir ma'noda bu futbolimizning o'ziga xos xususiyati bo'ladi ammo barchasi adolatdan hamda yurtimizga ishlash uchun keladigan va mahalliy murabbiylar ham o'z vazifasiga mas'uliyatliroq yondashishiga sabab bo'ladi честн это будет это вызвет более ответственно со стороны тренеров которые приезжают в нашу страну да и местных тоже в том числе ответственно подходить к своей работе adashmasam germaniyada muvaffaqiyatli operatsiya qilindingiz bu arzon operatsiya emas deb eshitdim bu yaxshigina qimmat operatsiya va mana bu sizni o'sha davrizda navbahor klubi qo'llab quvvatladimi rahbariyat yoki bir qaysidir muolajani ko'tardimi ya'ni qanaqa bo'ldi sizi jarohatizdan forig' bo'lishingizda klubni yordami да действительно я darhaqiqat germaniyada jarrohlik amaliyotini o'tkazdim ular uzoq yillardan buyon futbolga xizmat qilib kelayotgan mutaxassislar buni ishonch bilan ayta olaman chunki ko'plab futbolchilar va hamkasblarimni ularning ko'rigiga yuborganman masalaning moliyaviy tomoni va kim kimni qayerga yuborganiga oid boshqa tafsilotlarga to'xtalib o'tish shart emas deb o'ylayman eng muhimi menga jarrohlik amaliyoti kerakligini tushunib turardim men nafaqat sportdagi faoliyatimga qaytishim balki oddiy insonlar singari harakatlanishim va mobil bo'lishim zarur shuning uchun u yerga borishga qaror qildim va bunda menga yordam bergan insonlar bilan uzoq yillardan beri aniqrog'i ikki ming yigirma ikkinchi il aniqrog'i ikki ming ikkinchi yildan buyon tanishmiz нко с ними много много лет с две тысячи второго года so'nggi mavsumga kelib siz va navbahor muxlislari o'rtasida qanaqadir bir uzilish yuzaga keldi navbahor jamoasini muxlislar armiyasi va siz o'rtangizda vaholanki bundan avvalgi ikki mavsum davomida juda hamjihat ishladingiz siz va muxlislar birga edinglar chunki biz o'zimiz o'zbekcha futbolda masalan sizni tanqid qilsak men o'zim ham ko'p tanqid qilaman sizni o'yiningizn albatta sizsiz bo'lmaydi ho'p mayli bunga hozir man haqimda emas hozir gap aytsak sizni nobahor muxlislari qattiq yoningizga olishardi kommentariyada nima deydi bizga qarshi negativ yozib sizlar tushunmaysanlar futbolni deb lekin o'sha oxirgi mavsumni boshida va yakunlariga yaqinlashayotgan paytda qanaqadir muxlislar bilan o'rtadagi bog'liqligingiz uzilib qoldi buni sababi nima есть очень четкий показатель juda aniq ko'rsatkich bor muxlislar bilan munosabatlar barometri natija bo'lsa muxlislar seni qo'llab quvvatlaydi dahoga chiqarib qo'yishadi natija yo'qmi tabiiyki noroziliklar paydo bo'la boshlaydi bu normal jarayon muxlislarga to'xtaladigan bo'lsak o'z tajribamdan kelib chiqib ularni birlashtirishga men hamma narsani yuta olmasligim mening iznimda bo'lmagan narsalar borligini tushuntirishga harakat qildim yuzta vaziyat yaratib darvozaga yigirma yettita aniq zarba bersangda to'p darvoza to'riga borib tushmasa nima qilasan keling o'yin sifati uning tomoshabinligi bugun bera oladigan umumiy tasvirni tasavvur qiling ha ba'zi muxlislar o'zini to'xtata olmay qolgan emotsional vaziyatlar bo'ldi darvoqe bu yigitlar kechirim so'rashdi barchasi his tuyg'ularga berilib amalga oshirilganligini tushuntirib berishdi ammo o'ylashimcha umuman olganda muxlislar bilan munosabatlarda hamma narsa taqqoslash orqali ma'lum bo'ladi deb o'ylayman mana men ishonch bilan ayta olaman men qo'limdan kelganini qildim qo'limdan kelgan barcha ishni qildim barchasi endi tarix mendan keyin kelganlar ko'prog'ini amalga oshirsin ana o'shanda tahlil qilsa bo'ladi namanganda ishlagan davrimda aytishim mumkin borimni berdim buni hattoki hududiy jihatdan ham ko'rish mumkin men toshkentda emasdim to'qson foiz vaqtimni namanganda o'tkazdim shu muhitda mana shu insonlar bilan yashadim namanganda esa mashg'ulotlarga ancha muncha odam kelib turadi bu ayniqsa muhim uchrashuvlarda g'alaba qozonsak mashg'ulotlarga o'zgacha ruh bag'ishlaydi biz bir ajoyib voqeani aytib beraman ehtimol bunaqasi dunyoda boshqa bo'lmagandir biz qatarda chempionlar ligasi guruh bosqichi yo'llanmasi uchun o'ynayapmiz namangandagi ana shu o'yinni o'n ming muxlis stadionda katta ekranda tomosha qilyapti u emotsiyalarni men keyinroq ko'rganman biz u yerda bayram qilganmiz ular bu yerda o'sha vaqtdagi his tuyg'ularni so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi o'ylashimcha men ularni baxtli qila oldim muxlislar o'z jamonalari bilan faxrlanishlariga erisha oldim mana shu eng muhimi kichik o'ziga xos emotsional vaziyatlar esa bo'lib turadigan narsa ularni tushunsa bo'ladi I hamma bu hamma narsachi rezultatga bog'liq narsa siz o'zingiz bilan namangandagi navbahordagi ish faoliyatingiz bilan faxrlana axmi я горжусь я горжусь и у меня только скажу так положит bu ishim bilan faxrlanaman unga sarflagan vaqtimdan faqatgina ijobiy his tuyg'ular qolgan mening ish faoliyatimni davrlarga ajratsa bo'ladi men bu yerda o'tkazgan davr menga turli tomondan ko'p narsa berdi insoniylik tajribasi jihatidan futbol va undan tashqaridagi tajriba tomonidan ham keling allo bilan o'yinni yodga olamiz bu hozirda osiyoning eng kuchli jamoasi top jamoa va o'tgan yili ulardan ochko tortib olishni faqatgina biz uddaladik biz durang o'ynadik undan keyin ular ketma ket g'alabalar soni bo'yicha jahon rekordini yangilashdi o'shanda ham agar hakam qayerdandir o'n to'rt daqiqa qo'shib bermaganida biz yutayotgandik va vaziyatlarga ham ega bo'layotgandik u hislarimni so'z bilan tushuntirib bera olmayman o'ylashimcha bu xotira ular tushuna olmasdi qanaqasiga navbahor bizga qarshi o'yingacha ular saudiya arabistoni chempionatida raqiblarini yanchib o'tib ketayotgandi ha bu o'yinni yaxshi tashkil qilish yaxshi tahlil va yaxshi tayyorgarlikdir mana o'sha shaxslar o'rtasidagi munosabatlar men faxrlanaman to'g'risi namanganda amalga oshirgan ishlarimni uddasidan chiqqanimdan chindan faxrlanaman ularning bari faxrlanishimga arziydi deb hisoblayman hisoblaymanя yeah, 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 горжусь yeah. честно я горжусь что мне удалось все то что я добился сделал ннгане я считаю что можно этим гордиться ho'p lekin uh, sanvel aka uch yil davomida navbahor birorta sovrinni qo'lga kiritmadi va bu qaysidir ma'noda sizni hozir aytib bergan qilgan ishlaringizni nolga tenglashtirib qo'ymaydimi ya'ni masalan keldi shuncha yil ishladi uh, emotsiya berdi g'alaba berdi brendni tikladi ha bu fakt man buni inkor qilmayman lekin uh, natijaga kelganda bu ikkita kumush hatto uchta kumush uh, bronza lekin <rôlepot> <smideél>. oltin yo'q lekin chempionlik <mimitation> yo'q lekin kubokni zafar quchish yo'q mayli bu chempionlar <mimitation> ligasini play offi bo'lsin zo'r ishtirok bo'lsin lekin baribir tarixda natija qoladiku безусловно shubhasiz <sm> siz aytayotgan <ли> narsa bu fakt biroq faqat men va rahbariyat bizga nima yetishmaganini bilamiz <löss91> balki yana bir narsani takrorlayotgandek tuyularman bizga resurslar yetishmadi ya'ni natijani ta'minlayotgan odamlar bor edi lekin zarur pallada ularning o'rnini bosa oladigan yani, rotatsiyaga imkon beradiganlar va hokazolar borasida muammoga duch keldik afsuski no. menda unday imkoniyatlar yo'q edi chempionlar ligasida ajoyib o'yin o'tkazyapmiz ortga qaytyapmiz va jizzaxda yutqazyapmiz yoki al hiloldan keyin andijonga imkoniyatni boy berib qo'yyapmiz bu kimgadir qarat totilgan tosh emas bu obyektiv haqiqat rostini aytsam birinchi yil men yigirma ikkinchi yilda ham kubok ham chempionlikni qo'lga kiritamiz va shu bilan mening missiyam yakuniga yetadi keyin estafeta tayoqchasini yoshroq murabbiy yoki mahalliy hamkasblar bilan birga topshiraman men esa shunchaki yordam maslahat berib turaman deb o'ylagandim miyamdan shunday o'ylar o'tgandi lekin birinchi yilyoq bir qadam yetmay qoldi bizning ustunligimizda o'tayotgan kubok bahsi va biz gol urishimizning o'rniga to'p o'tkazib yuboryapmiz yoki chempionat biz paxtakorni kubokdan chiqarib yuboryapmiz ular bizning kubok doirasidagi ikkita qiyin o'yinimizni televizor orqali ko'rishyapti yarim final va final keyin esa biz resurslar haqida eslaymiz ratatsiya qilishga esa imkon yo'q yo'qи двало полуфинал и финал что конечно же и это опять про nima ham qilolardik bu fakt ho'p savid aka mana mavsum boshida siz futbolga kechagi kelgan odam emassiz o'zbek futbolidagi eng katta tajribali mutaxassislardan biri siz yigirma birinchi asr hatto yigirmanchi asrdan beri o'zbek futbolidasiz to'qson besh to'qson oltinchi yillarni boshlasak karyerangizni futboldagi va nahot mavsum boshida rotatsiya qilishga imkoniyat beradigan futbolchilarni nimaga tarkibga qo'shmadingiz uch yil davomida mana qarang rotatsiya haqida man sizga juda ko'p savol berdim matbuot anjumanlarida ham bitta matbuot tanjumada hatto jahlingz ham chiqib ketdi siz nimani tuhunasiz rotatsiya deganda rotatsiya degani futbolchini almashtirish degani emas degan ma'noda siz bilan mana shu dialog bo'lgan bizda matbuot anjumanida agar man topi olsam kadrni qo'yaman bilardingiz uchta front ikkita front navbahorda g'alabadan boshqa narsani qanoatlanmasligini nimaga ko'proq futbolchi xarid qilmadingiz yoki nima uchun zaxira o'rindig'ini kengaytirmadingiz sizning savolingizga juda qisqa javob berishim mumkin biz ta'minot va byudjet bo'yicha beshinchi yoki oltinchimiz yana va yana yangi futbolchilarni xarid qilish uchun imkoniyatimiz yetmas biz moliyaviy jihatdan beshyu oltinchi jamoa edik demoqchisiz bu yuqori darajali futbolchilarni tarkibga jalb qilish bilan bevosita bog'liq mana bugungi navbahirda necha nafar yosh futbolchi bor buning hammasi mehnatimiz samarasi bu bizning seleksiya ishlarimiz samarasi lekin aslida sifatli zahira o'rinlig'iga ega bo'lishingiz zarur mana bugun nasaf o'z akademiyasi tarbiyalanuvchilar va legionerlardan tashkil topgan zaxira o'rinlig'iga ega ular yuqori darajali futbolchilarni jamoaga taklif qila olishadi ular faqatgina akademiyadan emas hattoki kuchli mahalliy futbolchilarni ham saflariga qo'shib olishlari mumkin ha akademiya ishlayapti tizim yo'lga qo'yilgan meva beryapti gap yo'q bugungi kunda nasaf eng katta byudjetga ega va ikkita teng kuchli tarkibi bor bu jarohatlar diskvalifikatsiyalar va yoki yuklamalar ortib ketgani tufayli shunchaki rotatsiya uchun kerak ha ular shunchaki rotatsiya qilishmoqda mana hozir quvvatga yo'l olishdi to'rt yoki 5 nafar yetakchini tashlab ketishgan lekin bu o'yin sifatiga amalda ta'sir o'tkazmaydi biroq men buni nazarda tutmayapman tushunyapsizmi menda tarkib bor edi va buni rahbarlar ham yaxshi bilardi aytgancha hattoki bu yil ham agar jamoada qolganimda siklo bilan bog'liq masala ijobiy hal qilinardi да qilib? был бан у бы я решили бы biz shunchaki pulini to'lardik ha bu qo'shimcha homiy qo'shimcha moliya degani biroq agar biz maqsad qo'ysak mana shu yil hokim bilan birinchi davr yakunlanishiga uch to'rt tur qolganida tarkibni kuchaytirish bo'yicha kelishib olgandik bizga asosan hujum guruhi vakillari yetishmayotgandi biz xg bo'yicha yetakchi edik ushbu ko'rsatkich bo'yicha chempionatda katta ustunlik bilan birinchi edik ammo gol işte, urishda oxirgi nuqtani qo'yishda işte, muammoga duch kelardik byudjetimiz <laughs> cheklangan edi va bor futbolchilardan foydalanardik lekin to'p o'yinchilarining o'rnini yopa oladiganlar yo'q edi mana shu baribir asosiy sabab bo'ldi <laughs> men ham al hilolga qarshi o'yindan keyin besh nafar futbolchini almashtirishni istagandim lekin yo'ldoshev jarohat oldi ustiga ustak al hilolga qarshi o'yin <laughs> juda ko'p vaqt davomida to'psiz harakatlanish buтем более <laughs> все время играть против мяча трудно было восстановиться sayor aka siz bilan o'zbek futboli haqida o'tgan safar gaplasha olmadik namanganda bo'lgan intervyuimizda chunki siz navbahor jamoasi bosh murabbiyi edingiz va boshqa jamoani o'yini va uni holati haqida fikr bildirishdan bosh tortgandingiz ayni damda siz erkin agent deylik mayli erkin siz ya'ni biror bir jamoada ishlamayapsiz shuning so uchun bugungi super liga va jamoalarimizni imkoniyatlari va boshqa jamoalar haqida ham man sizdan so'ramoqchi edim chunki bu sizni obyektiv fikringiz manimcha juda ko'pchilikka qiziq bo'ladi siz so'nggi uch yil ichida mana shu qozonda qovurildingiz shuni e, ichida bo'ldingiz va tayyor bo'lsangiz boshlaymiz bu video faqat biznes egalari uchun reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi u holda sportsuzga reklama bering biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz biz shu paytgacha cherry tbc infin bank korzinka bilane uzum texnomart setanta sports bmb zamin qurilish eppa adrenalin rash mavere plastics silkrod cokanthotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz sport su sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda o'ttiz besh milliondan ortiq prosmotr qilingan bu deyarli o'zbekiston aholisiga ge teng degani qolaversa sport su saytida chiqqan ma'lumotlar foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq shuningdek bizni qo'shni qozog'iston qirg'iz respublikasi tojikiston rossiya amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa quyidagi raqamlarga murojaat qiling dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud vitaliy levchenko boshqaruvidagi neftchi unga nima yetishmadi deb o'ylaysiz bu mavsumda juda omadsiz ishtirok etdi jamoa ну если объективно скажем так что касается нефи obyektiv oladigan bo'lsak neft ham o'z oldiga yuqori maqsadlar qo'yadi neft ham brend ular ham brendni qayta tiklashga urinishmoqda ammo bir necha yildirki buni amalga oshirishning imkoni bo'lmayapti vaholanki moliyalashtirish darajasi qolgan barcha imkoniyatlar borasida ham ularning holati navbahordan ancha yaxshiroq deb bilaman chunki jiddiy homiy bor bu neftni qayta ishlash zavodi viloyat hokimi futbolni juda yaxshi ko'radi va jamoani qo'llab quvvatlaydi balki bu yerda hammasi bugun neftcida qo'llanilayotgan futbol falsafasiga bog'liqdir ko'ryapmizki himoyadan o'yin qurishga ikkinchi raqam bo'lib o'ynashga katta urg'u berilmoqda chempionatning birinchi davrasida shunday o'yin namoyish etishdi qo'shimcha resurslarga keladigan bo'lsak o'ylashimcha u yerda yuqori darajali futbolchilar yetarlicha zaxira o'rindig'ida o'tirganlar ham bor sharoit yaratilgan ammo nazarimda hamma gap klub falsafasida bevosita o'yin falsafasida menimcha asosiy sabab shunda agar siz haqiqatan ham hujumkor tajovuzkor pressingga asoslangan futbol o'ynamasangiz maydonda to'p nazoratida ustunlik qilishni maqsad qilib qo'ymasangiz natijaga erisha olmaysiz bugungi nefchida uchta markaziy himoyachi qarshi hujumlariga tayangan futbolni ko'ryapmiz hujumlardan qaysinisidir gol bilan yakunlanish kutiladi ha bunday strategiya ma'lum natijalar uchun yetarli bo'lishi mumkin biroq uzoqqa borib bo'lmaydi qaysidir o'yinlarni yutishingiz gol urishingiz yopilib olishingiz mumkin lekin falsafa sifatida bu g'oliblar falsafasi emas nazarimda nef avvalgi darajasiga chiqa olmayotgani yana o'zbek futboli yetakchilaridan biriga aylana olmayotganining asosiy sababi ham shunda futbolchilar soni va imkoniyatlar esa yaratilgan men hayrlullah haidbayevichni juda yaxshi bilaman u futbolni juda ham yaxshi ko'radi biz bir necha bor gaplashganmiz va o'z vaqtida u meni navbahorga chaqirgan edi

qilayotgan <laughs> ko'rsatayotgan <laughs> <laughs> futbolini знаете как bilasizmi men birinchi navbatda bo'sh ko'yish yaxshi ish olib borayotganini aytmoqchiman ommaviy axborot vositalari va hamkasblaringiz u eng zo'ri bo'lishi yoki eng yaxshi jamoani shakllantirish haqida shoshilinch xulosalar chiqarishi kerak emas bu aksincha biroz chalg'itib qo'yadi boskoich endigina yo'lning boshida ekanini tushunib turibmiz u jizzaxda yaxshi ish olib borayotganini ta'kidlayman lekin tarkibdan ikkita futbolchini olib tashlasangiz hozirgi natija bo'lmaydi bular asosiy farqni ta'minlayotgan ikki legioner dariyev va yovich shu sababli shoshilinch xulosalar kerak emas boshqa uch hali ko'p mehnat qilishi va salohiyatini isbotlashi kerak bo'ladi chunki biz jamoadagi vaziyatni ko'ryapmiz ular ba'zida paxtakorni mag'lub etsa ba'zan autsayder imkoniyatni boy berishmoqda shubhasiz unda kuchli murabbiy bo'lish uchun barcha zarur hislatlar mavjud to'g'risi menga u inson sifatida ham mutaxassis sifatida ham yoqadi uni shaxsan taniyman lekin hamkasblaringiz <laughs> uning kamoladga <laughs> yetganini ta'kidlab rivojlanishiga to'sqinlik qilishi kerak emas u doimo o'sishga intilishi lozim o'z ustida muntazam ishlashi zarur ana shunda u niyatiga yetadi va kuchli mutaxassisga aylanadi deb o'ylayman agar yosh murabbiy bir necha o'yinda g'alabaga erishsa bizda uni ko'klarga ko'tarib qo'yish odat tusiga kirib qolgan hattoki bitta to'liq mavsum ham u tayyor mutaxassis sifatida shakllanib ulgurgan deyish uchun kamlik qiladi yo'q ko'pincha shunday bo'ldiki ikkinchi mavsum effekti yuz berdi biz omadsizlikka uchrab ishidan ayrilgan qancha mutaxassislarni ko'rdik shuning uchun jurnalistlar obyektiv baholash va o'sishda yordam berishi zarur ortiqcha maqtab yuborib yosh murabbiyning o'zi ham oyog'i tagidagi yerni yo'qotib qo'yishiga sababchi bo'lib qolmaslik kerak to'pni nazorat qilishgagina qaratilgan bu o'yinlar kutilgan natijalarga olib bormaydi asosiy falsafasiz futbolchi nima qilish kerakligini tushunmay himoyada qanday harakat qilish lozimligini himoyadan hujumga chiqishda hujum vaqtini qanday o'ynash kerakligini hujumdan himoyaga o'tishda va standart vaziyatlarda qanday harakatlanish kerakligini bular asosiy besh tamoyil agar murabbiy futbolchilarga shularni o'rgatmay shunchaki to'pni nazorat qilishni talab qilsa barselona qanday o'ynashini ko'r deb disk qo'yib bersa bu ko'chaning oxiri berk futbolda shunday tushuncha bor yoki sen bor yo'g'i oddiy murabbiysan yoki sen g'olib murabbiysan nima farqi bor bu ikkita murabbiyni shunchaki mashg'ulot o'tkazib shartnomasi muddatini o'tkazayotgan yani murabbiylardan biri bo'lish kontrakt yes, yes. yana natija beradigan g'olib murabbiylar bor bo'lib farqi nimada natija berayotgan murabbiylar nisbatan pragmatik futbolni chuqurroq biladi taktik uslubiy va psixologik xususiyatlarni ko'proq o'rganadi shogirdlarga qarata sizlar asosan tubni nazorat qilinglar va men haqimda yaxshi fikrlar bildirishadi deydiganlar ham bor bosh o'sishda davom etishi va ijobiy natijalarga erishishini istayman to'g'risini aytsam u menga yoqadi u natija berishini xohlayman buning uchun pragmatik bo'lish talab etiladi o'ylaymanki munosib tarzda ishlashda davom etsa u yaxshi mutaxassis bo'la oladi при определенной работе над собой он может стать хсц bu yilgi nasaf o'tgan yilgilaridan kuchliroqmi первое что хочу отметит birinchi navbatda zaxira rinog'ining uzuligiga e'tibor qaratmoqchiman bugun nasaf ikkita teng kuchli tarkibga ega katta ko'lamdagi seleksiya ishi amalga oshirildi bu tabiiyki shunga yarasha byudjet degani ustiga ustak mustaqilligimizning o'ttiz uch yillik tarixida nasaf hali biror marta chempion bo'lmagan moliyaviy jihatdan bu eng barqaror klubligini inobatga olsak ular ham ijobiy natijalarga erishadigan vaqt keldi bilasizmi mening navbahordan ketishim va jarohat olishim nasafga to'g'ridan to'g'ri toğru chempionlik yo'lini ochdi to'liq ishonch bilan ayta olamanki biz oxirgi turgacha chempionlik uchun kurashardik va bugun nasafda hozirgidek ustunlik bo'lmasdi men vaziyatga obyektiv qarayapman ammo boshqa tomondan bugungi nasaf oldingilardan farq qilishini ham ta'kidlash zarur bu ro'zi'ulu berdiyevning pragmatikligi navbahorni mag'lub etgan oxirgi uchrashuvdan keyin u quyidagicha fikr bildirgandi bugun qanday o'ynaganimizning ahamiyati yo'q biz natijaga erishishimiz muhim mana shu narsa pragmatiklik agar avval asosiy urg'u to'pga egalik qilish kombinatsion o'yinga qaratilgan falsafaga asoslangan bo'lsa bugun o'z navbatida nasaf ikkinchi raqamli jamoa bo'lib o'ynab oxirgi daqiqalarda g'alabani ilib ketayotganini ham ko'ryapmiz nasafda jangovar xarakter paydo bo'lganini ro'ziqulning o'zi o'zgarganini ko'ryapmiz va o'zi o'zgarishi bilan birga qayerdadir mashg'ulotlar jarayoni ham o'zgargani hamda bu natija berayotgani uchun unga shunchaki tasanno bungacha u o'zgarmasdi raqiblari nasafni quvib o'tishda yordam berib yuborardi lekin bugun u o'zgargan unga respekt bugungi kunda ular munosib o'yin namoyish qilmoqda deb hisoblayman e'tiborlisi kubokda biz ularning yo'lini osonlashtirib berdik bugungi kunda ular ikkita musobaqada ishtirok etishmoqda bu ham qaysidir ma'noda jamoa foydasiga xizmat qiladi agarda nasaf kubokdagi ishtirokni davom ettirganida bu qo'shimcha yuklamalar degani va kim biladi deysiz balki chempionatda ochkolar yo'qotilardi boshqa tomondan biz jamoamiz bilan nasafga yordam berib yubordik va so'nggi uch mavsum g'olibi hamda sovrin uchun asosiy da'vogarni kubokdan chiqarib yubordik tasanno bugun men jamoamga ham murabbiy shaniga ham faqat olqish yo'llay olaman трех последних да. кубков. Поэтому, на молодцы. Я могу только похвалить сегодня и команду, и тренера. Респект. Пахта не болеет, ты болеешь. Максим Шацких, Степа, Узумуман. Ходжерги пахта корги не были. отвечая на ваш вопрос savolingizga javob berar ekanman aytishim kerakki paxtakorda shuncha yil boz ustiga klubning qayta tiklanish davrida ishladim shuning uchun ko'pchilik meni paxtakordagi faoliyatim bilan eslaydi ha chindan ham menda paxtakor dnksi bor shubhasiz bugun milliy chempionatda ham kubokda ham chempionlar ligasida ham ijobiy natija yo'q biroq bu savolni muhokama qilish va baho berish nazarimda mening tomonimdan etika qoidalarga biroz to'g'ri kelmaydi обсуждать этот вопрос

iste'foga chiqarmidingiz ну скoreе вго katta ehtimol bilan boshqacha hissiyotlar bo'lardi nima bo'lganda ham agar men oldingi safda jamoa <coughs> bilan <coughs> birga <coughs> bo'lmasam va natija qoniqarsiz bo'lsa shunday qadam tashlashga majbur bo'lardim ha agarda andijonga yutqazmaganimizda ehtimol men davolanishga o'shandayoq lekin biroz boshqacha kayfiyatda yo'l olardim biroq keyingi mag'lubiyat katta ehtimol xuddi shu o'shanday hislarga sabab bo'ldi chunki sen o'z energetikangni berishing kerak jamoangdan uzoqda bo'la olmaysan va tabiiyki natijaga sen ham aloqadorsan men hali bosh murabbiylikdan ketmagandim va o'sha natija o'z ta'sirini o'tkazdi shu bilan birga takror aytaman men aynan shogirdlarimga va klubga befarq emasligimni ko'rsatdim zarur paytda tə ularni tashlab qo'ymadim va andijonga bordim vaholanki andijon bilan o'yindan avval shifokorlar ahl yiritilish diagnozini qo'yib bo'lishgan edi men aslida operatsiyaga borishim kerak edi andijon haqida gapiradigan bo'lsam sasha xamakovning mehnatini hurmat qilaman u qayerda ishlamasin jamoasi xarakter ko'rsata oladi ha ijobiy natijalar misol uchun katta g'alabalarga erishish chempionlik kubokni qo'lga kiritish yetishmasligi mumkin biroq sashaning jamoalarida doimo xarakter bo'ladi bugun uning qo'l ostida sifatli hujum chizig'i vakillari ishonchli himoyachilar bor shu sababli ba'zi epizodlarda ular o'z so'zini aytmoqda lekin barqarorlik yetishmayapti chempionat boshlanganida ular yetakchilar qatorida yurganini ham unutmadik ammo barqarorlik yo'q ehtimol bu ham mustahkam <muchan> zaxira yo'qligi va kadrlar muammosi mavjudligi bilan bog'liqdir shu sababli rotatsiya qilish imkoni yo'q umuman olganda bu jamoa xarakterga ega chaqilmas yong'oq ular chempionatda o'z so'zini ko'rsatishadi aslida boshqa yo'llari ham yo'q musobaqa jadvali hozirda ularni har bir uchrashuvga o'ta jiddiy munosabatda bo'lishga majbur qilmoqda очень ответственно подходить к каждой следующей игре mojalo qosimovni okaykasi bu yil chempionlik uchun kurashyapti hozir ikkinchi pog'onada ketyapti kmkda nima ko'ryapsiz birinchidan shuncha yo'qotishlarni inobatga olib hech kim ular chempionatimiz joriy mavsumida bu qadar muvaffaqiyat qozonishini kutmagandi lekin ular bo'shliqni yosh futbolchilar bilan to'ldirishdi ba'zan ularning matonat ko'rsatib qandaydir aqlbovar qilmas kambeklar bilan ochkolar olishiga hayron qolaman lekin rake, barlige, bu narsa baribir murabbiydan bo'lsa kerak o'yinda joziba borligi aytish mumkinki murabbiyning avtoritetidan o'ylashimcha bu futbolchilarga salohiyatni yanada ko'proq namoyish qilish imkonini beradi ammo takrorlayman bugun ular ko'rsatayotgan natijalar shaxsan men uchun kutilmagan hol biz ular bilan ikkinchi turda uchrashgandik yaxshi o'yin ko'rsatgandik lekin g'alabani qo'lga kirita olmaganmiz to'g'risini aytsam men o'sha bahsda bu jamoa chempionatda achkolarni nimaning hisobiga jamg'arish mumkinligini ko'ra olmadim o'shanda biz durang o'ynagandik urgan golimiz inobatga olinmagandi bir qancha vaziyatlar yuzaga keltirgandik lekin men ularning o'yinida sifatni ko'rmaganman keyin esa ular chempionat davomida kuchayishdi va bugungi musobaqa jadvalining yuqori qismidan joy olishgan murabbiy xarizmasi uning xarakteri bu yosh futbolchilar ochilishiga zamin yaratadi xarakter trenera скорее всего это придает возможность молодым футболистам раскрываться super ligada ortda qolgan uch yil davomida sizga qarshi o'ynagan eng noqulay uchta murabbiyni sanab bering я честно говоря не хотел бы to'g'risi ajratishni xohlamasdim har xil davrda turlicha vaziyatlar bo'ladi lekin baribir hamma bilan muloqot qilish o'ynash menga ma'qul kelgan murabbiylarni mening jamoalarimga muammo tug'dirgan yoki ularni tug'dira olmaganlarga ajratishni istamayman biz chempionatimiz autsayderini ham yetakchilarini ham bilamiz musobaqa jadvalidan qat'iy nazar tayyorgarlik va tahlil jarayonida barcha murabbiylarga bir xil qaraganman shuning uchun ham ularni ajratishni istamayman bundan tashqari ularning barchasi navbahorga qarshi o'zgacha ishtiyoq bilan tayyorgarlik ko'rganini ta'kidlay olaman bu fakt все тренера все команды с доолнитльнаром готовились гэо фак siz jamoangizda ko'rishni istagan uchta futbolchi mana shu 3 yil davomida lekin olib kela olmagan futbolchilar esa bo'ladi albatta это в первуюочередь chiran uch yil harakat qildingiz olib kelishga bu birinchi navbatda chiran faqat oilaviy sabablarga ko'ra u bizga kelmadi u toshkentda yashaydi bolasi toshkentdagi maktabga boradi chiran shubhasiz yetakchi u muvaffaqiyat omili bo'lgan shaxs paxtakor g'alaba qozongan chempionatlarning deyarli barchasini fire orqali paxtakor chiran chempion deb e'tirof etish mumkin murabbiylar o'zgardi falsafalar o'zgardi ammo barcha chempionatlarda chiran bosh qahramon bo'ldi men hatto ayt olmayman men hamrobekov bilan ishlashni juda orzu qilardim bu yil taklif ham qildik u rozi bo'ldi o'zaro xohishimiz bor edi va u ham birga ishlashni xohlayotganini aytdi shunday qilib hamrobekovning transferini amalga oshirdik urunov ham bizda o'ynadi iqtidorli futbolchilardan biri biz masharifovni taklif qilishni xohlardik biz u bilan kelishuvga erishishimizga bir qadam qolgan edi xabaringiz bor u erondan moliyaviy jihatdan foydaliroq taklif oldi va u yoqqa ketdi bu yil biz yana bir futbolchini olib kelmoqchi bo'ldik lekin bu real loyiha emas chunki uning amaldagi shartnomasi bor edi gap doiev haqida biz ishladik lekin afsuski uning hali ikki ming yigirma to'rtinchi yil uchun shartnomasi bor edi shu bois uni taklif qilishning iloji bo'lmadi chunki transferlarni sotib olish imkonimiz bo'lmagani bois biz faqat erkin agentlarni olishimiz mumkin ediак мы <coughs> не имели возможности выкупать трансфер мы могли взять только свободных агентов o'tgan safar terma jamoa haqida gaplashishni istamagandingiz chunki u payt hali murabbiyimiz ham yangi edi va mana osiyo kubogi ortda qoldi jahon chempionati saralashlarida ishtirok işte etyapmiz endi siz ham terma jamoani sobiq bosh murabbiyisiz manimcha terma jamoa haqida sizdan so'rasam bu adolatdan bo'ladi о biz yana o'sha mavzuga qaytamiz aytaylik mening baho berishim odob axloq qoidalariga to'g'ri keladimi lekin bu yerda men hozirgi murabbiyni ko'proq qo'llab quvvatlayman nega bugun natija bor o'yin sifati borasida o'ziga otilgan barcha toshlarga u o'rinli javob berdi siz chiroyli o'ynashingiz mumkin lekin natija bera olmaysiz mening vazifam natija berish u bu yo'ldan sobit qadamlik bilan bormoqda uning o'yini sizga yoqadimi yo'qmi bu tamomila boshqa masala bugun jamoa sof pragmatizmga amal qiladi natija muhim nega bu menga yaqin va bu vaziyatda men murabbiy katanesman yaktinmadim chunki men ish boshlagan davrimda yamanga gollar yog'dirishimiz kerak qabilidagi gap so'zlar rosa urchigandi biroq faqat uyushqoqlik bilan o'ynagan mudofaa va genrixning ijrochilik mahorati brunon hisobida g'alaba qozonishimizni ta'minlagandi bugun bu yerda ham xuddi shunday ha raqiblar o'ta kuchli emas shimoliy koreya qirg'iziston lekin aytmoqchimanki bugun hamma o'ynashni o'rgandi qarang shimoliy koreya qanday futbol ko'rsatdi va o'yin oxirida ustunlik qilishdi qirg'izlar qanday uyushqoqlik bilan harakat qilishdi bugungi kunda har bir g'alaba oltinga teng va u qanday usul yoki yo'l bilan qo'lga kiritilganligini ahamiyati yo'q maydondagi o'yinda o'ta zich himoyami yoki yuqori pressing qo'llanadimi bugun muhimi g'alaba qozonish shunday qilib bugun murabbiy ishlayapti takror aytaman bu mening ichki falsafamdan kelib chiqishi mumkin bu falsafa mos keladimi yoki yo'qmi lekin bugun natija hammasidan muhim u bu bunga erishmoqda va men albatta har bir uchrashuvda zarur natijaga g'alabaga erishish muhim degan ma'noda murabbiyni qo'llab quvvatlayman важно добиться добиваться победы в каждом матче mana bu yerda hozir siz boshqargan terma jamoa va mana bu yerda hozirgi terma jamoani surati paydo bo'ladi nima deb o'ylaysiz qaysi terma jamoa kuchliroq edi bu siz boshqargan terma jamoami yo bunisimi o'yin jihatida emas tarkib jihatdan мне повезло menga tom ma'noda oltin avlod bilan ishlash nasib etdi lekin men ularni faoliyatini yakunlayotgan paytda ishlaganman bu japarov bu aziz haydarov anzur ismoilov ignatiy nestrov bu ajoyib futbolchilar avlodi edi lekin ularning yulduzli ollar ortda qolgandi bugun bizda rivojlanishning barcha bosqichlari yoshlar va o'smirlar o'rtasidagi jahon chempionatlarini bosib o'tgan yaxshi avlod bor bugungi kunda ular to'p chempionatlarda o'ynashyapti katta futbolga kirib kelganiga ko'p bo'lmasa-da, lekin muayyan tajribaga ega bo'lib ulgurishdi o'ylaymanki qo'l ostida o'ynagan tarkib ham bugungisi ham natija bera oladigan milliy terma jamoa uchun maksimal natijaga erisha oladigan jamoalar men uchun murakkab bugun sizga aniq javob bera olmayman chunki tarkibda o'sha davrda o'ynagan futbolchilar bor aynan shu shomurodov u 20 yosh bo'lganiga qaramay u allaqachon asosiy o'yinchi edi unda jamoaga kerakli futbolchini ko'rdim unga yo'llanmani berdim va u terma jamoa o'yinlarida ishonchni to'liq oqladi uning faoliyatida yuksalish keyinroq boshlangani bor gap lekin bu boshqa masala terma jamoa o'yinlarida 20 yoshli shomurodov tarkibdan muhim joy olgandi bugungi terma jamoani jahon chempionatiga chiqish imkoniyatini qanaqa baholaysiz я ю o'ylashimcha biz yuz foiz chiqishimiz kerak ayniqsa jahon chempionatiga sakkizta jamoa chiqadigan musobaqaning hozirgi tizimini inobatga olinsa sakkiz yarimta hatto ha hattoki sakkiz yarimta albatta chiqishimiz kerak bunga majburmiz hozir hammasi bor sifatli o'yinchilar va guruhdagi qura bilan bog'liq vaziyat bugun biz bemalol birinchi o'rinni egallashimiz mumkin va hech kimga bog'liq emasmiz мы свободно можем занят первое место и ни от кого не зависить hop endi biroz noqulayroq savol bor edi agar siz boshqargan davrda ham sakkiz yarimta bo'lganda yo'llanma siz olib chiqa ну по факtу agar ishimni yakunlagandagi vaziyatni eslasak biz jahon chempionatiga chiqishimiz mumkin bo'lardi chunki biz osiyoning sakkizta eng yaxshi jamoai safida edik blitch qismini olamiz intervyuni men qisqa savol beraman siz xohlang uzun xohlang qisqa javob berib o'tib ketasiz tayyorsiz tongiz nimadan boshlanadi zaryadka badan tarbiya zaryaдка garderobingizdagi eng muhim narsa o'yinlarda kiyadigan narsalarim telefoningizdagi eng крутой uchta konтакt ajratmayman siz tanishmoqchi bo'lgan uchta mashhur shaxs siz tanishishni istaydigan klub bilan tanishishni xohlardim chunki uning falsafasi menga yaqin ancheloti bilan chunki natijani qila olish barobarida insoniy fazilatlarga ham havas qilgulik super kubok o'yin kuni real prezidenti flarentina peries bilan salomlashish baxtiga musharraf bo'ldim lekin u klubda shakllantirgan falsafasi haqida suhbat qur olmaganman kumiriz kim hayotda futbolda hayotda farqi yo'q hayotdagi kumirim otam o'zbekistondagi uchta eng zo'r joy toshkent menga chorroqning go'zal tabiati juda yoqadi yana ikki shaharni aytardim samarqand va buxoro ular mamlakatimiz tarixini aks ettiradi orzuingizdagi mashina mashinalarning zo'r ortidan quvmayman muhimi manzilimga yetkazishida muammolardan chalg'ishga nima yordam beradi sabr mm -hmm. va mehnat do'stlaringizdagi nimani qadrlaysiz sadoqat og'ir daqiqada yonimda bo'lishlarini o'zingiz haqingizda eshitgan eng g'alati mish mish futbol bilan bog'liq ko'p mishmishlarni eshitishga to'g'ri keladi lekin ular eslashga arzimaydigan darajada sizga berilgan eng zo'r sovg'a подарки sovg'alarni yeah, moddiy qiymatga qarab ajratmayman ba'zan e'tiborning o'zi muhim sizga berilgan eng zo'r maslahat ustozim bo'lardilar afsuski ular hozir yo'qlar futbol maydonida va o'yinlar vaqtida emotsiyalarimni jilolashga chaqirardi nimadan qattiq qo'rqasiz yaqin nice odamlarimdan havfsalampiri bo'lishdan qo'rqaman hayotingizdagi eng og'ir daqiqalar otam vafot etgan damlari bundan o'n yil avvalgi samviaba bayanni ko'rganingizda nima maslahat bergan bo'lardiz unga o'zingni asra hayotingiz haqida kino olinsa yoki kitob yozilsa uni nomi nima bo'ladi intilgan manzilga yetadi ishlagan maqsadiga erishadi siz uchun baxt nima barcha yaqinlarim hayot va sog'lom bo'lishi jamoa g'alaba qozonishi va his tuyg'ular taqdim etishida kuch nimada kuch xarakterda hayotda turli vaziyatlarda bo'lganman hozir <laughs> ham mehnat layoqatimni vaqtincha yo'qotganman shunday vaziyatlardan munosib chiqib ketishdagi xarakter bu kuch yoki jamoangning ijobiy hmm. natijalari bo'lmasa demak xarakter yo'q qanchada yana futbolga qaytmoqchisiz aniq reja bormi <laughs> va bu qaysi jamoa bo'ladi hozir javob berish mushkul bir qator jamoalar bilan muloqotdaman ular orasida biznikilardan boshqalari ham bor yaqin 1-2 oy mobaynida bundan keyin qayerda ishlashimga aniqlik kiritaman sizda navbahor muxlislari bilan xayrlashish imkoni bo'lmadi va men xohlardimki mana shu so'nggi daqiqalarda ya'ni intervyu finish qismida so'nggi qismida navbahor jamoasi muxlislari bilan xayrlashib olish imkoniyatingiz Birinchidan men uch yillik hamkorlik uchun minnatdorchilik bildirib muvaffaqiyatlar tilab ulgurdim qo'llab quvvatlaganlar uchun katta rahmat qo'limdan kelgan ishning barini qildim mendan keyin keladiganlar yanada yaxshiroq qila olishini ortdagi davr yaxshi natijalar va yoqimli xotiralar davri bo'lib qolishini xohlayman я сделал все что я мог savbir aka bugun intervyuda qaysi savolni kutdingiz bermadim bugun o'ta bag'ri kenglik ko'rsatib boshqalarni ranjitishi mumkin bo'lgan savollarni bermadingiz hozir futboldan chetlaganim bois paydo bo'lgan vaqtimda ommaviy axborot vositalari bilan muloqotga ochiqman bu men uchun yangi holat agar avvallari jurnalistlar bilan uchrashuvdan o'zimni olib qochgan bo'lsam endi kimnidir tanqid qilish uchun emas balki real voqealik xususida mazmunli suhbatlarga tayyorman nimaga ishora qilayotganimni tushundingiz lekin kelib olib men yaxshiman boshqa kimdir yomon deyishni ep ko'rmayman bu odab axloq qoidalariga zid hamma narsada ijobiy hislatni izlash kerak boshqalar bilan faoliyatimdagi tajribaning ularga ham nafi tegadi chunki xudoga shukur ko'p yutuqlarga erishdik jonajon klubim haqidagi savolingizga qisqa javob berganimni tushundingiz vaholanki hamma narsa yaqqol ko'rinib turibdi biz ijobiy hislat topishga harakat qildik balki bugungi intervyu kimlarningdir munosabatini o'zgartirishga hissa qo'shar axir oldinga siljish uchun hamkasblarga to'siq qo'ymasdan o'zaro manfaatli hamkorlik qilish ham mumkinku trenerlik kasb murakkab bu kasbni tanlaganlar <laughs> juda ko'p energiya yo'qotishlarini salomatliklaridan ayrilishlarini bilishadi futbolda ishlaydiganlarning bariga yaxshi ma'lum shunchaki ishlaydigan trenerlar va natija beruvchi trenerlar bor taklifimizga yo'q demay tashrif buyurganingiz uchun rahmat e, Men xursand bo'ldim sizga bu safar provokatsion savollarni bermaganimni his qilganingizga lekin o'sha taklif o'sha taklif bizda bo'sh vakansiya bor jurnalistikaga agar o'zingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz o'zbekcha futbolda sizni kutamiz chaqirganingiz <taklifimiz> uchun rahmat Men doimo tayyorman темболее siz bilan gaplashgani shuning uchun kutyapman telefon qilsangiz man kelaman man yo'ninizdaman siz bilan kontrakta kelishyolsak lekin biz unaqa katta pul tololmaymiz ayib q men tomonimdan xayriya tarzida bo'ladi